Bo'ldi, bo'ldi, o'zimiz hal qilib qo'yamiz uni, osma. Onangni, to'xtab turgan mashinani uradimi? Ey, dalton, ko'zing ko'rmi seni, nima balo? Ey, nima qilganingni bilasanmi? Tosh pastga. Aka, akajon, ming bor uzr, tormozim ishlamay qoldi, Ey, aka. tormoz ishlamaydigan mashinani men nima qilasan? Ey, yur, bu mashinani ko'ryapsanmi ahvoli nima bo'lganini? Aka, bir amallab to'llarimiz. Ey, menga to'rlangan mashina kerak emas, menga mashinamni yangi qilib berasan, Aka, tushundingmi? O'zi mashinamni ahvolini ko'rib turibsiz, kamiga arenda, aka. Zo'rg'a shuni orqasidan tirikchilik qilyapman, aka. Ey, menga qizig'i yo'q. Aka, Vatan mashinangga права laringni, pasportingni ol, ГАИ chaqiramiz, давай. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Shu yetmay turuvdi, eh. O'ziga hech narsa qilmadimikin? Aka, uzr, uzr, aka, ming bor uzr, aka, mashinamni tormozi ishlamay qoldi, aka. Birodar, o'zingiz yaxshimisiz? Matoh topiladigan narsa. Muhimi, sog' salomat bo'lsangiz bo'lgani. Akajon, to'g'ri tushunganingiz uchun, aka, ming bor rahmat, aka. Alloh rozi bo'lsin, aka, sizdan. Bunda ham bir hikmat bordir, birodar.